video oyum sırochna bo'ladi. Bu video oyumni egalarga yetkazib qo'yishda o'z hissalaringizni qo'shinglar aziz do'stlar. Andijon viloyati Paxtabod tumaniga tegishli bo'ladi bu video. Aziz do'stlar, men hozirgina rahbariyat tarafidan bir yaxshi inson bilan gaplashdim. Gaplashib qolib, Andijon viloyati Paxtabod tumanidan ichkarida bozor hududining ichida yangi qurilib sotilayotgan do'konlar to'g'risida bu narsa. O'sha do'konlar har biri 100 milliondan sotilyapti ekan. 100 milliondan sotilayotgan do'konlar barqaror va dalshi siz ishlata olasizmi? Bu narsa to'g'risida men oydinlik kiritdim hozirda. Aziz yurtdoshlar, aldanib qolmanglar. Ishlatsanglar ham 2-3 oy ishlatar ekansizlar. Bu narsa noqonuniy ekan. Dokumentni unisiga bunisiga qayrilib dokument tiqilgan ekan-u, lekin dokumentni nima deydi? Hozirda o'sha qurilish tomonidan qurilish o'sha bozor hududining ma'muriyati qurilish nimasi bilan birgalikda til biriktirib bu ishni qilgan. O'zini manfaati uchun qilinyapti bu narsa. Buni 100% ishontirib aytaman do'stlar. Kimlar pul bergan bo'lsa, vaqtida pulingizni qaytarib oling. Pulingizga kuyib qolmang. 100 million pul hazilagan pul emas. Yaqinda mana shu bozor hududida nimasi ma'muriyati Chingiz Ahmedov degan yigit. O'sha Chingiz Ahmedov degan yigit Chingiz Ahmedov mendan siz xafa bo'lmang. Siz bir marta shartnoma qildik, shartnoma qilib, bir marta, ikki marta shartnoma qilgan durmiz. Shartnoma qilganingiz bilan siz bizni sotib oldingiz degani emas. Siz to'g'ri tushuning. Sizga atab videoda chiqardik. Bizi sizdan hech qanaqa qarzimiz qolmadi. Bizga e'tiroz qilmang. Biz faqatgina xalqni yo'lida, xalqni dardini ko'tarib chiqadigan bir insonlarmiz. Siz blogger deb atasangiz ham, atamasligingiz ham mumkin. Men hozirda hujjat asosida ishlayman, mana maxsus muxbir. Xullas aziz do'stlar, yurtdoshlar, pulingizni tezlik bilan, zudlik bilan qaytarib oling. U yerda ishlasangiz 3 oy narberidan o'tmaysiz. Chingiz Ahmedovga nisbatan hozir tegishli idoralar tarafidan ish olib boriladi. Ish olib borilib, bu narsaning nihoyasiga yetkazildi. Hozirgi rivojlangan bir davrda bunday do'konlarga nima qolmadi. Hozir rivojlangan davrlar, rivojlangan bir paytlar, o'tiram yurtboshimiz kuyinib, mash pishib, doim mash rivojlantirish olib boryapti. Boshqa tumanlarga rivojlantirgan gipermarketlar, katta-katta savdo rastalari ochilyapti. Aziz do'stlar, sizlarni men o'ylagan maqsad, o'ylaganligim uchun sizlar pulinglarga kuyib qolmasligingiz kerak. Men shu narsani yetkazishda men o'zimda lozim deb topdim-da. Aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar, bu narsa oxiri yaxshi emas. Sotib mana nimalar qildi bilmayman, shaxsiy hayot deb aytishlari mumkin. Bu faqatgina o'zlarini o'ylab qilinyapti. Bu bozor rastalarini pajarniy xotlar qolmayapti. Mana Baliqchi tumanida bozor yonib ketdi. Sizi har bir kuningizda qancha savdo qilasiz? Rasa bo'lsa 200 ming, 300 ming, borana 1 million savdo qilasiz. O'sha 1 million pulingiz yonib ketsa nima qilasiz? Qanday joningiz achiydi? Hozirgi paytda yashash o'zi trudno bo'lib qoldi-da. Shu sizni manfaatingizni ko'zlagan holda men bu narsani sizlarga tezkorlik bilan yetkazishga harakat qilyapman. Tezkorlik bilan yetkazishga sizlar ham o'z hissalaringizni qo'shinglar aziz do'stlar. Aziz yurtdoshlar, ko'zingizni ochinglar, aldanib qolmanglar. Hozir aldanadigan zamon emas. Lekin hozirgi vaqtda shunaqa firibgarlar, shunaqa qonuniylashtirib, shunaqa bir tovlamachilar ko'payib ketyaptiki, uni atrofidagi ana shu anonsimiz bir ayol ham o'shani tarafida 1-2 so'm pulini berib qo'yadigan bo'lsa, uni yonini olib chiqishligi ham mumkin-da. Sizlarni ongingizni zaharlash mumkin. Agar menga ishonmasanglar, mana shu mutasaddi rahbarlarga, mana shu kerakli tashkilotlarga bunday kirib nima so'rang. Siz nima uchun oldingiz? Qo'lingizda qanaqa hujjatingiz bor? Siz o'sha pulni berayotgan paytingizda qanaqadir asosingiz bormi? Bu narsa hech qanaqa dalil asossiz. Ertaga shunday qamalib ketadigan bo'lsa, siz qayerga borasiz? Farzandingizni mana shu qarab turib, farzandingizni mana shu yegidirib, ichirib turgan maktabga forma, boshqa hammasini qilib turgan pulingizdan oshinib, o'sha do'konlardan birini olgansiz. Ertaga kuyib qolsangiz nima bo'ladi? Shuni o'ylanglar do'stlar. Bu sizlarga nima deydi? Hozir kommentariyada yozyapti. Nima qilasan, birovni ko'tini kavlab? A sen qil bo'lmasa, qo'lingdan kelmayaptimi? Dug'ing yetmayaptimi? Sillada mana shu ko'zingni qisib indamasdan o'tirgin. Biz harakat qilyapmiz, qo'limizdan kelgancha olib boradigan, yetkazadigan yergacha yetkazamiz. Mutasaddi rahbarlarga ham tegishli, mutasaddi rahbarlarda hozirda xabar bo'lish kerak. Bu narsa noqonuniy rekonstruksiya qilingan do'konlardan biri bo'lib turibdi hozir. Zudlik bilan pulingizni qaytarib olishingizni istardim. Pulingizga kuyib qolmasligingiz uchun. Agar meni gaplarimni tasdiqlamoqchi bo'lsanglar, yaxshi yuridik nimalarga kirib olishingiz ham mumkin. Yoki bo'lmasam mana shu rahbar hokimiyat vakillaridan, qurilish bo'limidanmi, yoki bo'lmasam mana shu qaysidir bo'limlardan o'zingizga kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Endi u akani hali shef pef deymiz, akani gapiradigan bo'lsak, u akamiz faqat divanda o'ynab yotishdan boshqani bilmayapti. Bu narsani hech kim nima deydi, aslzoda turmush o'rtog'im oqlab chiqdi. Bu inson ko'rinamagan odam ekan. Ko'rinamagan odam ekanki, hattoki o'zini qarindosh urug'lari, yaqinlari shunday yuz o'girib turgan paytda sokinlik, jimlik bir paytda aslzoda gardaniga mana shunday yukni olib turib, ertaga agar haqiqatdan shu akamiz bo'shab ketganda orqasidan jinoiy ishlar ochilardi. Muhtaram yurtboshimiz to'g'ri ishlaganlarni qo'llab-quvvatlaydi. Hozir sizni qo'llab-quvvatlayotgandir, ertaga qo'llab-quvvatlayotgandir. Yo'q, siz bir xato qildingiz, ikki xato qildingiz, uch xato qildingiz, qo'llab-quvvatlamaydi. Muhtaram yurtboshimiz xalq tarafidan. Siz buni tushuning. Siz qanaqadir konsert, qanaqadir nimalardir deb turib, qanchadan qancha pullarni sarflab yo'q qilib yuboryapsiz.
bu sizi mana şu bozor nimasi sizga ishonyapti-da. Qanaqadir bizga aytishlari bo'yicha qanaqadir akangiz bor ekan, akangizga borib nechib bilan qancha ham to'kib kelar ekan, siz cho'ntagingiz bu ekan. Endi bu narsalarni aytsam og'ir botishi mumkin. Bu narsalarni yo'lga yo'lini nima qilish kerak bu narsalarni? Joy-joyiga qo'yish kerak. Bu xalq puli, xalq bozori. Xalq dehqon bozori, o'zi nomi bilan bozor. Bozorda tartib, intizom o'rnatilish kerak. Qanchadan milliard pul, bilasizlarmi? Milliard. Milliard pul qayerga ketyapti? Kimning cho'ntagiga ketyapti? Bu xalq puli bu. Bu qachongacha noqonuniy, nohaqlik ishlar olib borilaveradi? Videoyimni keng tarqatib, mana shu yetkizib qo'yasizlar degan umiddaman. 100% meni gapimga javob qilaman. Ertaga kuyib qolasiz aziz do'stlar. Pulingizni srochno oling. Mana pulingizni oldi, mana nima qildi? Chiroylikina qizini turmushga berib oldi. Qanaqadir yemaxo'rlarga 3-4 so'mini berib qo'yibdi, aka orqasidan o'y katta o'g'irda ovqat yegan bular. Katta o'g'irda ovqat yeyishiga kim sababchi? Xalq sababchi. Xalq shuni ishonib olib kelib qo'yapti, u o'ziga mana shu kekirdagi chiroqni oshqozoniga yutaversa, bu xalqqa nima qoladi? Xalqimiz shundoq ham o'zi ezilib ketdi. Bu narsaga chora tadbirlar ko'rishlarda iltimos qilaman. Sog' omon bo'linglar. Hali xudo xolasa mana shu divanda yotganimni isbotlaman. Yo'q, men hozir ekspertizaga mana shu berdim kerakli yillarga. Xudo xolasa ekspertizadan haqiqiy qilib, ekspert qog'ozlari bilan, dalil isbotlari bilan qilaman. Shunaqa qilaman. Kimnidir orqasidan ish qilib, kimgadir buyruq berib, ayol kishi bilan olishni ko'rsatib ham qo'yaman men. Xotiningga bu bo'ldi, endi hozir jim o'tirsang bo'lmaydi. Qachongacha jim o'tiramiz? Qachongacha? Bu xalq, har bir g'arich tuproq, har bir santimetr bu bizniki bu, bizning xalqniki bu, farzandlarimizniki bu. Emin, erkin yashash kerak. Hozir ozgina gapirsam qizishib ketaman. Mayli do'stlar, sog' omon bo'linglar. Ko'zingizlar yetmayaptimi? Qilmanglar u narsani. Zudlik bilan pulingizni qaytarib olinglar. Asilzodaning kuyovi turmush o'rtog'i gapirib chiqyapti ekan deb noqonuniy narsa ham qonuniy bo'lib ketmasa ko'rgaydi hali. Hashar qilganmiz. Otamiz bir gapni gapirganda, to'xtalaring shu yerda dedilar, uyda katta karton, oppoq qog'oz olib kelib qo'yganlar hasharni vaqtida, ayni vaqtida. G'ish uzatardik, kattaroq baqotiroq akamiz otadi, u tepadan ilib oladi. Biz uzatib turamiz g'ishni. Oq qog'ozga qo'limizni qoqlaring deganlar. Qoqqanimizda mayda qunchalar tushgan. Unutma. Shu sanga yetadi deganlar. Agar g'ishni olganingda berib yuborsangina yana qo'lingga g'ish keladi. Agar qo'lingda g'ish tursa, g'ish bermaydi degan bo'ladi. Biz qum zarrachalari kompaniya yaratganmiz. Qo'limizni orasida qolib ketgan qum zarrachalari bilan. Agar g'ishni olursangiz, o'zingizga kerak 10 talab olsangiz, nima bo'ladi? Ko'tara olmaysiz, oyog'ingiz tushib zarba bo'ladi, oyog'ingiz yotadi, yotasiz. Ishga yaramaydi. Oldingmi g'ishni berishing kerak. Zarrachaga ishlasang ham yetadi. Men endi bir-biriga ulashki balki training unaqa bir gaplarning odam emasdirman, bilmayman. Rahmat.